Assalamu alaikum. Man Ahmedova Zilola Azizovna. Akusher-ginekologman. Chirchiq shahridagi Megastar klinikasida ish faoliyatim. Bugungi mavzuimiz ko'pchilikka qiziqtiradigan mavzu qizlik pardasi haqida ekan. Shu haqda azgina ginekolog sifatida to'xtalib o'tmoqchiman. Qizlik pardasi bu o'zi qoldiq a'zo deb aytsak bo'ladi. Hech qanaqa funksiyani bajarmaydigan, qinni burmalaridan hosil bo'lgan organ, lekin u oldinlari etishi mumkin edi, shunaqa teoriyalar bor. Tashqi muhitdan infeksiyalardan saqlab turadigan organ hisoblanadi, lekin bu fikrga ko'pchilik qo'shilmaydi. Va bu organni boshqa fiziologik funksiyalari yo'q. Lekin bizda islom dinida va ba'zi bir boshqa dinlarda bu bokralik belgisi hisoblanadi. Ya'ni qiz bolani o'sha nikoh kechasidan oldin jinsiy aloqada bo'lgan yo bo'lmaganligini bildiruvchi bir belgide qaraladi. Qizli pardasi bor yoki yo'qligi. Qizli pardasi o'zi ko'rinishi turlari har xil bo'ladi. Uni burmalardan iborat va o'rtasida teshikchalari bo'ladi. Teshiklar bitta bo'lishi mumkin, bir nechta bo'lishi mumkin va u teshikni shakli ham har xil bo'ladi. Undan tashqari elastik bo'lishi mumkin, yumshoq, mo'rt bo'lishi mumkin va uni konsistensiyasi har xil ko'rinishga ega bo'ladi. Sport bilan shug'ullanadigan, gimnastika bilan shug'ullanadigan qizlarimizda bu juda ham elastik bo'ladi. Joylashi qindan tashqi devoridan har xil masofada joylashadi. Ya'ni bir xil aytadi, uzoqroqda joylashgan, bir xil yaqinroqda joylashgan. U narsa o'rtacha qilib olinganda 1-2 santimetr bo'lishi mumkin, undan oshiq bo'lmaydi. Qizli pardasi o'sha birinchi jinsiy aloqa paytida deflorasiya bo'ladi, ya'ni u kesiladi, yirtiladi va o'sha joydan 1-2 ml yoki o'sha 1-2 tomchi qon chiqishi mumkin. Qonni rangini ham so'rashadi. Ba'zi birlar qanaqa bo'lsa, qizli pardasining qoni. U rangini umuman ahamiyati yo'q, ya'ni u to'q qizildan to och pushti rangigacha ham kelishi mumkin. Hattoki bir xil ilg'amiy qolishi mumkin. O'sha aynan qizli pardasidan chiqqan qon ekanligini. Qizli parda bo'lmasligi kamdan-kam holatlarda bo'ladi. Qizli parda umuman yo'q tug'ilgan ayollarimiz, qizlarimiz ham bor. Ular yoshligidan shunaqa bu hech qanaqa bu nuqson hisoblanmaydi. Qizli pardasi yo'q. Chunki shunaqa odamlarni eshitganmiz, masalan, bitta buyrak bilan tug'ilgan yoki umuman qaysidir organida yetishmovchiligi bo'ladi. Qo'li kalta tug'ilganlar bor, umuman barmoqlarsiz tug'ilganlar bor. Xuddi shunaqa, bu ham bitta anomaliya, lekin bu insonni kelajakdagi hayotiga, ijtimoiy hayotiga hech qanaqa rol o'ynamaydigan nuqson hisoblanadi. Qizli pardasi bo'lmasligi. To'ydan oldin bu savolingizga javob berishdan oldin bokrali tushunchasini aytmoqchiman. Bokrali tushunchasi bizda afsuski bizani mentalitetimizda faqat qizli pardasi bilan belgilab qo'yilgan va faqatgina qizlarga bu tushuncha berilyapti. Afsuski yigitlarimizda bokra bo'lib hech qachon uylangan, kamdan-kam holat bo'lyapti. Aynan o'g'il bola bokra bo'lishi, qiz bolani bokraligini faqat qizli pardasiga qarab turibgina belgilashyapti. Men bu tushunchaga qarshiman, chunki qizli pardasi butun bo'lib turib ham jinsiy aloqa qilib yurganlar bor va jinsiy aloqada qizli pardasi butun qovotdi, lekin bu qizni bokra deb aytib bo'lmaydi. Men hech qanaqasiga bu qizlarni bokra deb ayta olmayman, chunki shunaqa qizlar kelyaptiki, qizli pardasi butun, lekin homilador bo'lib qolgan. Shunaqa holatlar ham bo'ladi. Bunaqa holat o'sha anaqa erkak kishi suyuqligini o'sha jinsiy ayol qiz bolani jinsiy organlariga o'qizgandan keyin ular spermatozoidlar kirib ketadi qin devordan, chunki etdi qizli pardasi bu bir devordagi gap emas-ku, to'sib turadigan bir narsa emas-ku. O'sha yerdan kirib ketadi va ayol kishi homilador bo'lib qoladi. Shunaqa holatlar ham bo'ladi. O'shaning uchun bokrali tushunchasi deb ayta olmayman. Aynan qizli pardasini qattan bilsa bo'ladi, bu qiz jinsiy aloqa qilganmi yo'q. Menimcha faqatgina
yürüştürüşüden. Yani o'zini tutishidan qanaqa bor masalan hozirgi bolalarimiz juda ham deylik aqlli qiz bolani xarakterini biladi, so'rab surishtirishni biladi. Ya'ni gap so'zidan bilish mumkin, aldayaptimi, aldamayaptimi bu narsani menimcha to'ydan oldin uchrashib yurganda bilishsa bo'ladigan narsa. Lekin aynan qizlik pardasi olingan, olinmaganligini boshqacha belgilari bilan bilib bo'lmaydi. Afsuski hozirgi kunda bunaqa holatlar juda ham ko'p uchrayapti. Qizlar keladi, nikohdan oldin o'sha turmush qurishdan oldin jinsiy aloqa qilib qo'ygan. Yana eng achinarlisi umuman boshqa odamlar bilan jinsiy aloqa qilib, umuman boshqa bolaga turmushga chiqyapti. Bunaqa holatda albatta bor shunaqa ginekologlar yoki birorta boshqa mutaxassislar bu ayolni madidoshadi. Tiktirib berayotganlar, tikib berayotganlar bor. Bu narsaga men qarshiman. Ammo ko'p holatlarni kuzatyapmiz, oilalar buzilib ketyapti, bir xil bilyapti, bir xil bilmayapti. Erkak kishi bu narsani bilishi, menimcha to'ydan oldin sezishi kerak. Aldayotganini qizi qanaqadir xatti-harakatlaridan bilib olishi kerak. To'y paytida yoki o'sha birinchi nikoh kechasida tiktirilgan tiktirilmaganini agar qanaq qo'shtirnoq ichida opitni bola bo'lmasa bu narsani bilib olishi juda ham menimcha qiyin. Chunki tikishdan maqsad nima? U qizli pardasini butunligini yig'ishtirib olish emas-ku. O'yda o'sha tikilgan joyda ip yirtilib o'sha joydan qon kelishi, ya'ni tortiladi-da o'sha joy. O'sha joydan qon kelish maqsadida, de aslida. Ip bunda so'rilib ketadigan iplarda tikiladi va u iplarni agar vaqt o'tib ketib qolsa, masalan, nikohi sal oldinroq tiktirib qo'ygan bo'lsa yoki nikoh kechasi qo'shilmasdan sal keyinroq qo'shiladigan bo'lsa, 3-4 kun keyin qo'shiladigan bo'lsa, etdan qon chiqmaydi. Shunaqa holatlarni ham ko'rdim, tiktirib tekkan qizda qon chiqmagan. Tiktirib o'tdi, o'sha vaqtida, soatida qilgan, lekin shunda ham qon chiqmagan holatlar bo'ldi. Shuning uchun bu narsaga 100% ishonib qolish ham kerak emas, tiktirishga. Erkak kishini buni bilib olishi menimcha faqatgina intuitsiya deydi-yu, shunaqa narsaga qarab. Agar mutaxassisi bo'lmasa. Tiktirish bu qanaqadir muddatli narsa bo'ladi-da, 1 yillik, 2 yillik, masalan, garantiyali qilib tiktirib ola olmaydi. Vaqti bo'ladi, o'sha vaqtida balki qon chiqarib berar, keyin uje iplar so'rilib ketgandan keyin befoyda protsedura hisoblanadi. Kapsulalardan foydalanish vaqti qon chiqaradigan u eplomay qolsa yana bir balo. Shunaqa narsa. Undan ko'ra yolg'onsiz boshlagani ma'qulroq-da qizlarimizni. Uje yirtilgan bo'ladi, lekin bizani o'sha narsani tekshirib berishga haqqimiz yo'q. Balki o'sha yorilgan sharik taraf, masalan, o'sha ketgan, kesilgan joyimizda qon tomir bo'lmasligi mumkin. Qon chiqmagan bo'lishi mumkin. Qon chiqqan bo'lsa ham juda ham kam miqdorda chiqqan bo'lishi mumkin. U narsani qiz bola yoki o'sha kuyov nima deydi, ilg'ab olmagan bo'lishi mumkin. Shunaqa narsalar. Shunaqa holatlar bo'ladi. Mana roddomda ishlagan paytimizda kechki payt dejurstvaga kelishardi. Qaynona, qaynota, er, xotin hammaligi kelishardi-da. Mana qiz bola chiqmadi, tez tekshirib bering. Unaqa tekshirishga haqqimiz yo'q-da o'zi. Bunaqa paytda obязательно ular anaqa berish kerak, prokuraturaga ariza berish kerak, sudmed ekspertizasi qarori bilan tekshirishga haqqimiz yo'q. Yana 4-ta menimcha ginekolog ko'rish kerak-da uni. U qanaqadir vaqti bor aniqlab berishi. Bugun yorilgan, bugun ketgan bu svejiy rana yoki bir yil oldingi ranani aniqlash qiyin, juda qiyin masala sudmed ekspertizasida. Bir xil mana qizlar keladi. O'zim uchun tekshirib bering. Men o'zim uchun tekshirtirmoqchiman dedi. To'ydan oldim o'zim xotirjamligim uchun. Aytaman, qanaqa qilib odam o'zini xotirjamligi uchun tekshirishi mumkin? Prosta tak. Masalan, men turmushga chiqmasimdan oldin bu xayolimga ham kelmagan. O'zim uchun prosta borib tekshirtirish. Hozirgi qizim aytaman, nimaga tekshirtiryapsan? Yo'q, ko'p ichasanmi? Masalan, bo'ladi shunaqa. O'zingdan ketib qolgan paytlaring bormi? Bilmay qolasan, shu seni zo'rlab qo'yishgan. O'zi uchun tekshirtiryapmiz, значит, bir nimasi bor. Bizani tekshirib berishga haqqimiz yo'q qizli pardasini. Xo'ch ota-onasi bilan kelsin, xo'ch bir o'zi kelsin. Qizli pardasini aytaman, uni hozir aytayotganingiz juda ham ko'payib ketgan. Qizli pardasini uni bokiraligi yo'q, o'sha jinsiy aloqa qilib bo'lgan o'qizlar va hozirgi kunda
boshqasi gumon turmushga chiqib ketadi. Yana eng qo'rqinchlisi bilasizmi? Jinsiy aloqa qilib yuradi-da, homiladorlikdan saqlanmaydi. Bir necha marta abort qilgan qizlar bor. Abort qiladi, yana dalshi erga tegib ketaveradi. Abort qilsa-ku mayli, homilasini olib tashlasiz. Shunaqa holatlarni ko'rdik, jinsiy aloqa qilib yurganda bachadondan tashqari homiladorlik bo'lib qolgan. Unaqa holatda abort qilib bo'lmaydi, unaqa holat uchun operatsiya qilinish kerak. Shunaqa holatlarga duch keldi. Bachadondan tashqari homiladorlik bachadonning ichida bo'lmaydi-da homila. Trubalarda, boshqa tuxumdonda bo'lib qolishi mumkin. Unaqa holatda ichki qon ketadi, u unda ekstra operatsiya qilinadi. Vaqtdan chiqadi. Jinsiy aloqa qilib yurgan bo'ladi-yu u qizlar. Tipa qiz bola. Jinsiy aloqa qilib yuribdi, jinsiy aloqadan saqlanmaydi-da. Hech kimga bildirmasdan aloqa qilib yurgan bo'lsa, masalan, ikki qat bo'lib qolsa abort qildirib yurgandir ungacha, biz bilmaymiz-ku. Bu safar o'xshamasdan bachadondan tashqari homiladorlik bo'lib qolgan. Undan keyin hamma biladi, ota-onasi biladi chunki operatsiya bo'yapti va ota-onasini bar chaqiradi operatsiyaga. Shunaqa holatlar ham bo'yapti-da. Qin kengayadi, masalan, bir xil mana ayollar keladi. Mana endi turmush qurgan qizlar, mana ko'p murojaat qilishadi. Endi turmush qurganda qanaqadir, vitileniyalar bilan, qanaqadir shamollashlar bilan, sistit bilan murojaat qilishadi. Ana ularni ko'rsangiz, qin devorlari elastik, hali kichkina, tug'magan, o'zi bilinadi unaqa ayollar. A bir xil ayollar bor, uje mana tug'gan ayol bilan yoki ancha yildan beri jinsiy aloqa qilib yuradigan ayol bilan yangi aloqa qilgan ayollar qini har xil bo'ladi. Qin devorlari, elastikligi, kengayganligi, o'sha narsalar bilan bilsa bo'ladi. Lekin aynan tashqi tarafdan buni bilib bo'lmaydi. Shunaqa narsa gap borki, qiz bola jinsiy aloqa qilmagan qiz bolani hidi jinsiy aloqa qilgan qiz bolani hididan ko'ra aynan jinsiy a'zolarining hidi o'zgaradi. U narsani aniqlash, masalan, ginekolog aniqlab berishi mumkin sizga. Lekin mutaxassisi bo'lmagan yoki o'sha opitni bo'lmagan bola bu narsani bilolmaydi. O'zi jinsiy aloqa qidaji, nima deydi, qizlik pardasiga tekkizmasdan turib ham jinsiy aloqa qilgan qizlarni hidi, aynan jinsiy organdagi hidlar o'zgarib qoladi. Yomonroq hid keladi, qanaqadir bilinadi o'zi. Qiz bola hali bokira qiz bo'lgan bo'lsa, hali hech kim bilan jinsiy aloqa qilmagan qiz bo'lsa, unda o'zini o'zgacha spesifik hidi bor-da. Turmush qurgan ayollarniki uje o'zgaradi. Chunki bu qinning mikroflorasi o'zgarishi bilan bog'liq. Bu narsani aniqlash oddiy, anaqa odamga sal qiyinroq. Chunki hozirgi kunda har xil duhiylar, balo, battar, shunaqalar chiqib ketgan-ku. Intimlik gigiyena.